hop demak o'quvchilar bugun integral mavzusini boshlaymiz integral demak ikki xil integral bo'lishi mumkin noaniq integral va aniq integral noaniq integral nima degani ya'ni uni oralig'i aniq emas demak noaniq integral bersa mana shu ko'rinishda berilgan bo'lsa bu degani mana shu fx funksiyani boshlang'ich funksiyasini topgin degani bo'ladi tushunarlimi demak mana shunaqa funksiya berib qo'ysak sizlarga shu f(x) x funksiyani boshlang'ichini topib qo'yasizlar plus konstantani qo'shib qo'yasizlar bo'ldi boshqa hech narsa qilish shart emas masalan mana noaniq integral x kvadrat d x demak k kvadrat funksiyani boshlang'ichini top deyapti demak buni boshlang'ichini topamiz plus s uh, qo'shib qo'yamiz konstantani bo'ldi endi aniq integral qanaqa bo'ladi aniq integralimiz demak adan gacha bo'lgan oraliqda shu funksiyani summasini topdik xo'p demak u uchun nima qilasizlar birinchi navbatda demak bu fx funksiyamizni boshlang'ichini topasizlar keyin boshlang'ichini topgandan keyin xni o'rniga b ni ya'ni tepadagi qiymatni qo'yib hisoblab keyin pastdagi qiymatni ya'ni a ni qo'yib hisoblab ikkalasini ayirib tashlaysizlar masalan qaranglar x kvadrat dx funksiyasi, funksiyani demak ikkiyu to'r oraliqda topishimiz kerak ekan demak x kvadratni boshlang'ichini topsak x kub taqsim uch bo'ladi demak oralig'imiz 2 dan 4 gacha, mana 2 dan 4 gacha. demak 4 ni qo'yamiz x o'rniga hisoblaymiz mana keyin 2 ni qo'yib hisoblaganimizni o'shanda ayirib tashlaymiz demak mana 56 olti taqsim uch chiqar ekan javob Biz hozir nimani topdik mana x kvadrat funksiyani grafigi parabola bo'ladi e to'g'rimi Va 2 dan 4 gacha oraliq mana 2 dan 4 gacha. mana e, shu maydonni desak agar shu maydonni demak hozir mana 4 gacha bo'lgan maydon demak mana bu yoqdan to 4 gacha bo'lgan maydon desak 2 gacha bo'lgani mana bu yerdan 2 gacha bo'lgani to shu yoqdan boshlab kelib to 4 gacha bo'lganidan to 2 gacha bo'lganini ayirib tashlasak demak mana shu yuzacha qoladi tushunarlimi demak mana shu maydon qoladi demak mana shuni yuzasi ellik oltia ellik olti taqsim uchga teng ekan ho'p yana bitta misol ko'ramiz ho'p ikkidan to'rtgacha oraliqda x dx ni topishimiz kerak ekan ho'p ni boshlang'ichini topsak x kvadrat taqsim ikki bo'ladi keyin to'rtni hisoblaymiz x o'rniga qo'yib E, ikkini k o'rniga qo'yib hisoblaymizda ayirib tashlaymiz ho'p ayirganimizda javob nima chiqdi olti chiqdi ana endi buni rasm bilan grafigi bilan tushuntirib beraman sizlarga x bu to'g'ri chiziq mana qirq besh gradus burchak ostida ketuvchi to'g'ri chiziq oralig'imiz ikkidan to'rtgacha mana ikkidan to'rtgacha Demek mana shu yuza ekan ana endi bu to'g'ri chiziqni qaraq chizishni qoidalari mana x ga qiymat berdik y ni qiymatini topdik x ga nol bersak irk ham nol bir bersak igrik ham bir ikki bersak igrik ham ikki minusli ikki bersak ham masalan minus ham ikki xullas x ikki bo'lsa igrk ham ikki mana x to'rt bo'lsa y ga ham to'rt masalan mana bu yer inus no, ikki bo'lsa q demak bu yer ham minus ikki ya'ni 45 gradus burchak ostida 45 gradus burchak ostida ketuvchi bu to'g'ri chiziq ana endi qaranglar buni hozir mana shu yuzachani biz integral orqali topdik javob 6 chiqdi ana endi buni o'zimiz geometriya orqali hisoblab tekshirib ko'ramiz masalan 2 dan 4 gacha bo'lgan oraliq 4 dan 2 ni ayirsak 2 bo'ladi to'g'rimi demak mana bu kvadratchani tomoni pastki tomoni 2 ekan Xo'p, to'rt qo'yganimizda 4 bo'lgandi mana 2 qo'yganimizda 2 bo'lgandi demak mana bu asosga parallel qilib to'g'ri chiziq o'tkizsak, demak bu ham 2 bo'lgan oraliqni kesib tashlaydi. bu yerda 2, ощи 4 di ayirib qolsa 2 qoladi bu yerda ham demak bu tomoni ham 2 ekan demak bu kvadrat ekan Kvadratning yuzi a kvadratga teng edi Demek ya'ni mana buni bunga ko'paytirsak shu kvadratni yuzi chiqadi mana ikkini ikkiga ko'paytiriuo demak to'rt bo'lar ekan demak mana shu kvadratimizni yuzi to'rt chiqdi mana endi tepasini qaranglar bu to'g'riburchakli uchburchak bo'lib qoldi tepasi asosi buni asosi bilan bir xil man bilan bu uzunligi bir xil bu ham ikki bu ham Bu buyog'i ikki di demak ощий to'rt bo'lgani uchun bu yoqda ham ikki qoldi asosi ikki bu yog'i ham ikki bo'lgan to'g'ri burchakli uchburchak to'g'riburchali uchburchakning yuzini topish uchun katetlar ko'paytmasini yarmiga teng mana ab b taqsim ikkiga teng demak ikkkala ikki taqsim ikki bo'lsa javobi ikki chiqar ekan demak mana bu uchburchakning yuzi ikki chiqdi buni s bir buni s ikki degan edik s bir ikki chiqdi s ikkimiz to'rt chiqdi ikkiga to'rtni qo'shsak olti chiqdi ya'ni mana shu ikkalasini yig'indisi yuzalar yig'indisi olti chiqdi a biza integral bilan topganimizda ham olti chiqqandi tushunarlimi demak integral o'sha şey oraliqdagi hosil bo'lgan shaklni yuzini topib berar ekan ho'p agar shu shaklimiz mana bu ox o'qidan pastda hosil bo'lsa edi masalan shuni o'zini hozir intervalini minus to'rtdan minus ikkigacha olsayk minus to'rtdan minus ikkigacha mana bu yoqqa olsaydik bu javobimiz minusli chiqardi demak eslab qolinglar grafigini chizganlaringizda bergan intervalni chizib ko'rganlaringizda ox o'qidan tepada emas o o'qidan pastda joylashgan bo'lsa o'sha sizlar topayotgan yuzasi javobi minusli chiqadi ho'p yana bitta misol ko'ramiz trigonometrik funksiya pi taqsim oltidan pi taqsim ikkigacha oraliqda sinus x d demak funksiyamizni topishimiz kerak demak sinus kni boshlang'ichi minus kosinus x bo'ladi intervalimizni qo'yib olamiz oralig'imizni demak pi taqsim ikkini x o'rniga qo'yib pi taqsim oltini qo'yganimizni ayirib tashlaymiz demak ayirib tashlasak javobimiz ildiz 3 uch taqsim ikki chiqdi biza nimani topdik sinus alfani grafigi mana bundoq ketaveradi to'lqinli bo'lib demak pi taqsim oltidan pi 2 ikkigacha oralig'ini olsak mana mana shu yuzachani topishimiz kerak demak mana shuni yuzasi ildizosi uch ikkiga teng bo'ldi tushunarlimi demak qanaqa sizlarga funksiya anaqa bersa integral bersa o'sha integralni berilgan funksiyani boshlang'ichini topar ekansizlar keyin o'sha boshlang'ichdagi x o'rniga tepadagi qiymatni qo'yib hisoblab pastdagi qiymatni hisoblanganini ayirib tashlarekansizlar bo'ldi endi mashqlarni ko'ramiz Xo'p, masalan shu to'plamdagi ikkinchi misol 0 dan to ye kvadrat minus 1 gacha bo'lgan oraliqda mana shu funksiyani toping deyapti bu demak formulasini yodlagandsizlar boslang'ich funksiyani topishda bu 1 ln modulda x 1 ni hosilasi demak boshlang'ich shu bo'ladi ana endi intervalimizni 0 dan ye kvadrat minus 1 gacha qo'yib oldik x o'rniga demak ye kvadrat minus ni qo'yamiz mana hisoblaymiz keyin x o'rniga 0 ni qo'yamiz mana hisoblaymiz keyin ikkalasini ayirib tashlaymiz javob demak 2 chiqar ekan bu javob ekan ya'ni mana minus bir bilan pilus bir ketib y kvadrat qoladi 2 oldinga ctushsa ln y ga teng bu yerda ln 1 0 bo'lib ketadi keyingi 7-chi misolimiz minus bir u ikki oraligida mana funksiyani topishimiz kerak ekan modulda qaranglar shu minus birdan to gacha oraliqdagi ixtiyoriy sonni x o'rniga yozib keltirib hisoblab ko'rsalariniz modulni ichi musbat bo'ladi masalan minus birdan ikkigacha orada nol bor nolni qo'ysak ikkidan nolni asa ikki musbat son agar hozir shu yerda minus birdan ikkigacha emasda minus birdan to'rtgacha bo'lsadi maalan minus birdan ikkigacha modulni musbat qilib ochardingizlar o'rtasiga plus qo'yib keyin ikkidan to'rtgacha manfiy qilib ochardizlar o'sha manfiy qilib ochganlaringiz o'rtadagi plyusni minus qilib yuborardi keyin ikkita interval qilib ishlardiizlar demak bu minus birdan ikkigacha hozir hamma qiymatlarda modulni ichi musbat bo'lgani uchun modulni musbat qilib ochib demak shuni boshlang'ichini topamiz minus birdan ikkigachani hisoblab qo'yamiz bo'ldi ikkini qo'yamiz iklarn o'rniga keyin minus birni qo'yamiz o'rniga o'rnigada shuni hisoblab aysak demak javobimiz uch chiqar ekan b javob ekan ho'p trigonometrik modulda misol qaranglar noldan ikki pigacha beryapti sinus xni sinus xni sinus k funksiyani birinchi va ikkinchi choraklarda ishorasi musbat edi uchinchi va to'rtinchi choraklarda manfiy edi ya'ni noldan pigacha musbat demak modulni noldan pigacha musbat qilib ochamiz mana sinus misbat qilib ochdik pidan to ikki pigacha manfiy demak pidan to ikki pigacha manfiy qilib ochamiz modulni tushunarlii o'rtaga plus qo'yib bo'ldi endi buni alohida ishlaymiz buni alohida ishlaymiz ikkalasini qo'shamiz mana yoki mana minusni bu yoqqa chiqarib yuborsalaringiz minus qo'yib ham bo'ladi de. Xo'p, demak sinus ni boshlang'ichi minus kosinus so x keyin pini qo'yib ni qo'yib hisoblaymiz Xo'p, buni sinus ikni boshlang'ichi minus kosinus ik o'sha minus bilan mana minus plus bo'lib ketdi mana kosinus k plyus bo'lib qoldi endi bo'ldi x o'rniga pi qo'yamiz hisoblaymiz mana keyin x o'rniga 0 qo'yamiz hisoblab ayiramiz ikkalasini buni ham x o'rniga 2p qo'ydik keyin x o'rniga p qo'ydik ayirdik keyin buni javobi bilan buni javobini ikkalasini qo'shamiz mana javobi demak 4 chiqar ekan, b javob ekan endi qaranglar mana bunaqa oltmish sakkizinchi misolga o'xshab ildizli misol kelsa demak buni boshlang'ichini topish uchun buni ratsional daraja qilib yozib olishlaringiz kerak u uchun nima qilamiz qaranglar mana bu x ni mana bu ildizni ichiga olib kirsak hozir kubinchi darajaga oshirib kiradida x ni kubi bo'lib kiradi mana bu x ni o'zini birinchisi bilan ikkalasi ko'payib darajalar qo'shilib x ksni to'rtinchisi bo'ladi Mana bu ildizlarni o'zi ikkalasi ko'payib bu yerda 2 bor bu yerda 3 bor ko'paysa 6 oltinchi ildiz bo'ldi. Yani mana 6 oltinchi ildiz ostida keyin yani mana bu to'rtinchi ildizni o'zini yozamiz mana to'rtinchi ildiz mana bu ikkalasi qo'shilib 4 bo'lganda 4 to'rtinchi ildizga kirsa 16 oltinchi daraja bo'lib kiradi to'rtinchi darajaga oshirib kiritamiz man bu ksni o'zi bor birinchi daraja demak bular de ko'payganda darajasi qo'shilib 17-chisi bo'ladi x ni. A 6 bilan 4 ko'paysa 24 bo'ladi demak 24 ildiz ostida x ning 17-chisi bo'ldi buni ratsional daraja qilib yozsak 17 yetti taqsim yigirma to'rtinchisi bo'ladi bu x ning darajasi suratda ildiz darajasi mahrajda bo'ladi ana endi bu oson bo'lib qoldi Buning boshlang'ichini topishni bilasizlar ya'ni 1 qo'shamiz i o'sha chiqqan songa bo'lib yoramiz. intervalimiz 0 dan 1 gacha buni bo'ldi endi buni hisoblasak 41 bir taqsim yigirma bo'ldi bu 41 bir taqsim yigirma bo'lsa 24 suratga ko'payib o'tadi 41 bir qoladi Xo'p, mana endi x o'rniga 1 qo'yamiz mana i ayirib tashlaymiz x o'rniga 0 qo'yganimizni bu 0 hammasi 0 bo'lib ketadi 1 ni qo'ysak ixtiyoriy darajasi 1 ni 1. demak 24 to'rt taqsim qirq birni o'zi qolar ekan d javob ekan tushunarli demak yana bir narsani aytib o'tmoqchiman agar integral qanaqadir adan bgacha s ko'paytirilgan qanaqadir f e d x bo'lsa demak mana bu s ni integal integraldan buyoqqa ko'paytma qilib olib chiqib hamma shartlarni bajarib bo'lganlaringizdan keyin oxirida o'sha s ga ko'paytirib qo'ysalaringiz bo'ladi mana demak bu s bu yoqqa ko'payti bo'lib turaveradi buni boshlang'ichini topasizlar ya'ni b ni a ni qo'yib ayirib tashlaymiz shu oxirida javob chiqadi o'shu chiqqan javobni keyin sga ko'paytirib yozib qo'ysalariz bo'ladi tushunarli ho'p manimcha shuni o'zi yetarli